Assalamu alaikum. Tezkor xabar. Asalxonni yashash uyida o'ldirib ketildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Asalxon nomi bilan tanilgan Asal Xo'jayeva o'z uyida o'ldirib ketilganligi haqida ishonchsiz manbalar xabar bermoqda. Asalxon Xorazmda 1986 yil Qo'shko'prning Ayronko'l qishlog'ida tug'ilgan. Haqiqiy ismi Zumrad. Urduni bitirgan. O'qishni bitirib Dubayga ishga ketgan. Dubayda 2 yil ishlab, har bir sohada malakasini oshirib, 2 yildan so'ng O'zbekistonda o'z mutaxassisligi bilan Asalxon deb nom chiqargan. Hozirgi kunda prokuratura va ichki ishlar xodimlari jinoyat yuzasidan qidiruv ishlarini olib bormoqda va ularni yaqin fursatda rasmiy bayonotini kutib qolamiz. Shu o'rinda ushbu hadisni o'rni deb bilaman. Payg'ambarimiz alayhissalom ikki narsa dunyoda o'zidan qaytmasdan inson o'lmaydi deganlar. Birinchisi zino. Kim bilan zino qilgan bo'lsangiz, Alloh ko'rsatmasa sizni ham kimingiz bilan zino qilinadi. Qarz bu. O'sha uchun bundan saqlanishimiz kerak. Dunyodan qaytmasin desangiz. Ikkinchisi ochiq zulm. Bir odamning kuchi yetmasligini bilib turibsiz. O'sha uchun unga zulm qilib, yo narsasini tortib oldingiz, yo unga zulm qildingiz. Bu sizga qaytadi, chunki uning robbi Allohdir. Ya'ni shuni aytib o'tamanki, hozirgi kunda O'zbekistondagi mashhur aktyor, ayniqsa yosh aktrisalarimiz xalqimizning axloq-odob yo'lida o'rnak bo'lish o'rniga behayo kiyimlarni kiyib, ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni YouTube, Telegram, Instagram, ayniqsa TikToklarda salbiy taassurotlar ko'rsatib kelmoqda. Bu esa yoshlarimizni axloq-odob yurish-turishlarining buzilishiga olib kelmoqda. Aziz O'zbekistonimizni hurmatli aktyor aktrisalarimiz, sizlardan shuni iltimos qilib qolamizki, O'zbekistonimizning har taraflama yuksalish yo'lida o'rnak bo'lishlaringizni so'rab qolamiz. Biz sizlarni chin dildan hurmat qilamiz. Chunki yuqoridagi qotillik jinoyatidan kelib chiqish sababi tubdan qarasak, ijtimoiy tarmoqlarda o'zini behayo rasmlari va boyliklarini ko'z-ko'z qilishlari oqibatida jinoyat sodir bo'lgan deb o'ylaymiz. Aziz yurtdoshlar, barchangizdan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanganingizda axloq-odobga rioya qilishlaringizni, behayo narsalarni ko'rmasligingizni va tarqatmasligingizni so'rab qolamiz. Siz bilan Asad News, tezkor xabarlar kanali siz uchun. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.